Mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish aholi farovon turmush tarzi uchun xizmat qiladi. Aytish joiz, yurtimizda har bir mahalla, har bir qishloq o'z drayverga ega. Ayni paytda biz Vobkent tumanidagi Shirin qishlog'idamiz. Shirin qishlog'ining drayveri esa bugungi kunda turizm va xizmat ko'rsatish sohasi bo'lmoqda. Bugun mahallalarda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik, qurilish, ta'mirlash ishlari, tadbirkorlikni rivojlantirishga berilayotgan e'tibor, hududlar obodligi, aholi turmush tarzining yanada yaxshilanishiga xizmat qilmoqda. Buxoro viloyatining har bir shahar va qishloqlarigacha kirib borayotgan islohotlar nafasi va uning zamirida yotgan inson manfaatlari ustuvorligi hamyurtlarimizni ham shijoatga undamoqda. Vobkent tumanidagi Shirin mahalla fuqarolar yig'inida ham ana shunday bunyodkorliklar davom etyapti. Jumladan, mahalla ichki yo'llarining 4 kilometri asfaltlashtirildi va ayni kunlarda bu jarayonlar davom etmoqda. Shuningdek, shag'allashtirish ishlari rejasi to'liq bajarildi, deydi biz bilan suhbatda mahalla hokim yordamchisi Jamshid Rasulov. Ha, bu Shirin mahallamda 300 dan ziyod noqishloq yerlari aniqlab, bugungi kunda 24 nafarini auksion savdolarida sotib, bular xizmat ko'rsatish markazlari tashkil qilinmoqda bugungi kunda. Ishsizlikni oldini olamiz deb o'zimizga maqsad qilib qo'ydik. Aslan tadbirkorliklarimga Shirin mahallasi fuqarolarini, ishsizlarini ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarda turgan fuqarolarimni joylashtirishga harakat qilaman. Hozir shu turizm obyektiga bu kecha kunimizga 10 nafar ishchi xizmatchilar ishlab kelmoqda. Ularning 4-tasi ayollar daftarimdan tashkil qilingan. Kelgan vaqtimda temir daftarga kirgan fuqarolar 4 edi, 2-tasini chiqardik. Bugungi kunda sharoiti yaxshilandi. Faoliyatim davomida 4-ta 5 bino aniqlaganman. Bunga hozir tadbirkorlarni ketirib joylashtiraman. Mana bitta dorixona tashkil qildik, mahallamizga bitta bankomat tashkil qildik. Hozir bu turizm qishlog'imizga 5-ta mehmon uylarini tashkil qilganmiz. Ular ham bu kecha kunimizga faoliyat olib kelmoqda. Darhaqiqat tadbirkorlik qilishni istagan fuqarolarga imtiyozli kreditlar, subsidiyalar ajratib qo'llab-quvvatlanishi, yangi loyihalarni amalga oshirib, yangi ish o'rinlari yaratishni maqsad qilgan tadbirkorlik subyektlariga yanada imkoniyatlar yaratish bu olib borilayotgan islohotlarda namoyon bo'lmoqda. Natija esa albatta barchani xursand qilishi aniq. Masalan, aholiga toza ichimlik suvi yetkazib berish bilan shug'ullanuvchi hamyurtimizning faoliyatini boshlashda ham mahalla hokim yordamchisining ko'magi katta bo'ldi. O'tgan yil 2022 yil avgust oyiga bir o'zimga bir g'oya paydo bo'ldi. Shu prezidentimizning shu tadbirkorlarga berilgan e'tiborlari natijasiga men aytib bir o'zim bir tadbirkorligi bilan shug'ullanay deb hokim yordamchisi bilan kelishilgan holga shu suvni qayta ishlash apparatlarini sotib olib, o'sha suvni qayta ishlab aholiga texnikalarga nimani 20 talik vakallarga yetkazib berish g'oyamiz tug'ildi. Boshiga 200 milliongacha pul kerakligi hisob-kitob qilindi. O'shanga 109 million so'm kredit ajratib berdi, imtiyozli kredit. Qolgani o'zimizni oilaviy byudjetimizdan ishlatib, hozirgi kunda ishimiz xudoga shukr yaxshi rivojlanyapti. 10 kishini ish bilan ta'minlayapmiz. Apparatlarimiz Xitoy davlatidan olib kelingan. Hozircha suvimiz sifatli, xudoga shukr. Shu yerdan o'zimizni qo'shni bir 5-6 tuman aholisiga yetkazib beramiz. Mazkur faoliyat davomida bir sutkada 200 tonna suv qayta ishlanadi. Ya'ni suv 7 bosqichda filtrlanadi va shundan so'ng maxsus mashinalarda hududlargacha yetkaziladi. Hozirda tadbirkor o'z faoliyati orqali 10 kishining bandligini ta'minlamoqda. Albatta, mahallaning drayveri yuqorida ta'kidlaganimizdek, turizm va xizmat ko'rsatish sohasi bo'lib, mazkur hududda tadbirkorlik subyektlari uchun ham soliqda yengilliklar mavjud. Bu turizm qishlog'iga berilgan mana bizlarga o'zimiz faoliyatimizda imtiyozli kreditlar mavjud. 14% qilib beramiz xalqimizga. Hozir bu kecha kunduzga 64 nafar fuqaroga imtiyozli kredit mablag'lari ajratganman. 300 ga yaqin fuqaroga subsidiya asosida tikuv mashina, issiqxona yoki inkubator apparati kabi mahsulotlarni olib berib, bular bu kecha kunduzga o'z hayotiga shuni ketidan foydalanib kelmoqda. Mana shu tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishda tadbirkorlarga yana qanaqa bir imtiyozlar berilyapti? Ana turizm qishloqlarida aylanmadan 1% soliq summasi to'lash qilib qaror qilib qo'yilgan. Bular shu imtiyozlardan foydalanib kelmoqda. Shirin mahalla fuqarolar yig'ini bugun etnoturistik markaz sifatida viloyatda tanilib bormoqda. Bu yerda joylashgan etnoturizm markazini Buxoroga keladigan mahalliy va xorijlik sayyohlarning asosiy dam olish ko'chasiga aylantirish maqsad qilingan va hozirda mehmonlar uchun xalqimiz etnomadaniyati bilan yaqindan tanish imkoniyatlari yaratilmoqda.
turizm qishlog'imga 50 ga yaqin tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish obyektlari mavjud. Bularning eng ko'zga ko'ringani mana turizm obyektiga o'tiribmiz. Bu yer 50 o'rinli turizm obyektimiz yaqinda foydalanishga topshirilishi kutilmoqda. Bu yerda keladigan turistlar o'zini hayotiga, yashaydigan hayotiga qishloq hayotini bevosita bog'lab bu yerda faoliyat ko'rsatadi. Sayyohlarga sifatli taomlar tayyorlash ularning taassurotlarini boyitishda xizmat qiladi. Mahallada kichik ovqatlanish shoxobchasi bilan 2018-yilda o'z faoliyatini boshlagan tadbirkor Xoliq Boboyev endilikda turizm yo'nalishiga ham hissasini qo'shishni maqsad qildi. Viloyatdagi soha mutasaddilar bilan maslahatlashgan holda etnomadaniyatni o'zida mujassam etgan ovqatlanish shoxobchasini tashkil etdi. Mazkur loyihaning amalga oshishi orqali 8 kishining bandligini ta'minlashga erishdi. Shu bilan birgalikda hokim yordamchisi ko'magida ajratilgan 60 million kredit hisobiga ularni konditsioner va kuzatuv kameralari bilan jihozladi. Kredit ana shu o'tov uchun kerak bo'ldi bizga. Shuni yo'lga qo'yish uchun issiq ichak, konditsioner olganmiz, xolodilnik olganmiz, kerak-kerakli jihozlarni olganmiz. Mana mahalla ishchilaridan 4-5 kishi ta'minlaganmiz. Qolgan o'ylab ishlaymiz deyman. Ya'ni keyingi tirish niyatimiz bor, yo'lga qo'yish ishlarimiz bor. Bugun Shirin mahalla fuqarolar yig'iniga kelayotgan sayyohlar hududning o'ziga xos an'analarini ham ko'rib, undan bahramand bo'lib ketmoqdalar. Masalan, vohaga xos shurdanak. Buxorocha aytganda, dona shurakni tayyorlash shirinliklarga avloddan avlodga qolayotgan hunarlardan biridir. Mahalladagi ko'pgina xonadonlar mazkur hunar ortidan baraka topmoqdalar. To'xtaka To'xtayev ham ulardan biri va eng muhimi tadbirkorlik ortidan yana bir faoliyatga qo'l urgan, ya'ni joriy yil boshidan o'z hovlisida oilaviy mehmon uyini tashkil etdi. 20 yıldan bu şördanakçılık bilen şuğurlanmamız. Bizim hani otam donaşırakçı bölgenle, otamdan keyin ana menge kollu iş, şu kasp. O zaman oğlumge topşurdum şu kaspımla. Ana şu işimle bize şuğurlanmamız, kışlığımız etna turistik merkezge aylandı. Kışlığımızda turistler gelip duradı. Ana turistler gelse eğer şu şördanak bilen kızı kadı bile keladı da, görüşge keladı. Qani qanday qilayotgan shu shördanakni. Bizlar shu shördanakni ko'rsatamiz shu jarayonni. Jarayonni ko'rishga keladi-da ular. Cho'qishni ko'radi, qaynasini ko'rsatamiz, qavrishni ko'rsatamiz. Ha, mehnatdan erinmagan, astoydil intilgan kishi uning rohatini ham ko'rish aniq. Eng muhimi esa oiladagi ahillikdir. Totuvlik bor joyda albatta baraka bordir. Ma'lumot o'rinda aytadigan bo'lsak, Shirin mahalla fuqarolar yig'inda 607 ta xonadonda 3036 nafar aholi istiqomat qiladi. Mahalla ijtimoiy barqarorlik jihatidan yashil hududga kirgizilgan va bugungi kunda ham targ'ibot tadbirlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, hududda aholi bandligini ta'minlash va ishsizlikni bartaraf etish bo'yicha istiqbolli rejalar belgilab olingan va bu amalga oshirilmoqda. Bu yerdan quriladigan binolarimiz xizmat ko'rsatish markazlari bo'ladi, umumiy ovqatlanish, apteka qilamiz. Degan maqsadida bu yerlarni yakson savdolarga qo'yganmiz. Tadbirkorlik qilishga moyillik Shirin mahallamizda juda katta. Har bir fuqaroni tadbirkorlik qilishga ko'zi yonib turadi. Unga qanday ozgina imkoniyat yaratib bersak, u imkoniyatdan samarali foydalanadi deb o'ylayman. Ko'zda tutilgan mikro markazimizda har bitta loyihamdan agar 5tadan ish o'rni yaratsa, 50dan ziyod ish o'rni yaraladi. Va ishsizlar ish bilan ta'minlanadi. Fuqarolarni ish bilan ta'minlashda tadbirkorlar ko'magining ham ahamiyati katta bo'lyapti. Masalan, hududdagi baliqchilik bilan shug'ullanayotgan fermerlar bilan hamkorlikda ko'plab ezgu tadbirlar amalga oshirilyapti. Agar baliqchilikka ehtiyoji bor, qiziqishi bor Shirin fuqarolarini kelib, ana Odilaka degan tadbirkorimiz bilan yuzma-yuz qildirib, ularga 33 million kredit ajratib, 33 million kredit ajratish evaziga baliqchilik sohasi bu ilmiy soha bo'lganligi uchun bu kishini bevosita tadbirkor bilan bog'lab bu kishini havuzlarini fuqaroga ijaraga olib berib baliqchilikni rivojlantirib 1-2 yil davomiga u boshlang'ich tushunchaga ega bo'lganidan so'ng uni o'zi joy taxlab o'zi ko'chish imkoniyatini ham yaratib tashkil qilganmiz mahallamizda. Baliqchilik qishloq xo'jaligidagi o'ta mas'uliyatli tarmoq. Avvalo bilim va tajribaga ega bo'lmasdan bu faoliyatni boshlab bo'lmaydi. Shu bois har bir fuqaroga bu borada ko'nikmalarni berib, so'ngra faoliyatni boshlashga ko'maklashamiz deydi sohada 20 yillik tajribaga ega Odil aka Vahobov. Hamkorlikda amalga oshirilayotgan bu ishlar o'z natijalarini bermoqda. Buning ortidan aholining bandligi ta'minlanyapti. Ajratilgan kreditlar hisobiga nafaqat oilasi, balki mahsulotlarni bozorga olib chiqib, xonadoniga daromad kirgizmoqda. Baxtiyor Majidov ham
Hokim yordamchisi ko'magida 450 bosh parandaga ega bo'ldi va bugun faoliyat ortidan oilaviy daromad topyapti. Aslida mahallalarda amalga oshirilayotgan islohotlardan maqsad aholi turmush tarzini yaxshilash g'oyasi bilan uyg'undir. Yaratilgan imkoniyatlar hamyurtlarimizni shukronalikka undabgina qolmay, ularni hayotga muhabbat bilan boqishlariga zamin bo'lishi aniq.